Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun sizga Toshkent Termiz trassasidan avtoservis va magazin sotuvda. Bu birinchi xonamiz vulkanizatsiya bo'lib ishlamoqda. Keyin chapda ikkinchi xonamiz bu. Buni avtoservis qilib bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Bu vulkanizatsiyamiz orqa tomoni zaxvat yer maydoni. Mana ko'rib turgan tepaligingizni buzib, o'zingiz uchun turar joy qilib yashasangiz bo'ladi bemalol. Bu magazinimiz ham to'liq faoliyat yuritib bormoqda. Buni ham to'liq ko'rib chiqamiz. Bu do'konimizning orqa qismi, bu yerga bemalol o'zingiz tovarlaringizni saqlasangiz bo'ladi. Bu ikkita ko'rib turgan joyimiz 4 million arenda beradi. Manzilimiz Azamat choyxonadan kelishda o'ng qo'lda joylashgan, G'uzordan kelishga chap qo'lda. Buni narxini 135 million deyishyapti. Bizda obunachilar kelishtirib berishadi. Pastdan nomerlarini qoldirib qo'yamiz.